Trekker chiqqanda. Ulug'bek aka, mana shu mashinani краска sini ko'rib bera olasizmi? Salqinligisini ko'rsinlar. Bular qiynalib qolmaydi. Yo'q, muammosi yo'q. Bu mashina sizlardan emasmi, aka? 2000 21 yil. Yil. 20. Ha, 20 техпаспорт, 21 yil. Kuzov bo'lsa kerak. Ha, shunaqa. Assalomu alaykum. Пробег imiz qancha, aka? Hozir bir minut, jonim. Ha? Пробег imiz qancha bo'ldi? 65 ming. Краска? Top toza. 20 yil. 20 21 dan minilgan mashina ana shu. Техпаспорт. Техпаспорт 20. Ha, Bo'lishi nechi pul? 15 ming. 15 ming. Краска si toza. 2020 yil Trekkerni 23 15,5 ming deyishyapti. 2020 yil, 5 yil. Biza 20 A bozor 23 qora. Biza demasdan A bozor deb keta qoling. A bozorda 2023 yilni 15,5 mingdan bundan kam yurganini bemalol olib ketsanglar bo'ladi. Auksionga qo'yganmiz. Bir Tekshirilgan bo'ladi. Mana bunaqa bizaga o'xshab Ulug'bek akam bilan mana bunaqa tekshirtirib issiqda yurmaysizlar. Tayyor tekshirilgan mashinani ham arzon narxda olyapsizlar. Ya qarang, auksionga biz Trekkerdan bizlar ko'p sotgan, manimcha hali eslolmayman. Haftasiga 15 ta 20 tadan sotdik auksionga chiqarib.